Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Menopauzin Forte haqida aytib o'tmoqchiman. Menopauzin Forte tabiiy mahsulot bo'lib, hech qanday ximikat yo antibiotik aralashtirilmagan tabiiy, zararsiz mahsulot. Buni foydasi tegadigan kasalliklar turi: erta klimaksda, klimaks davrida qizish jarayonini yengillashtirishda va hayzni keltirishda, hayz davrini yengillashtirib o'tkazishda, женский, bundan tashqari juda ham ko'p kasalliklarga foydasi bor. Endometrioz qatlamlarida va bachadon bo'yni eroziyalarida, yallig'lanishlarda juda ham yaxshi yordam beradi. Undan tashqari buyrak shamollashi, uretrit, sistit, shunga o'xshash buyrak yallig'lanishidan kelib chiqadigan kasalliklarga juda ham yaxshi yordam beradi. Befarzandlar uchun follikula yorilishida, follikularni yetilishida ham yaxshi yordam beradi. Ichida 30 dona kapsula bo'ladi. Вес i 50 kilogrammgacha bo'lgan insonlar bir kunda bir mahal iste'mol qiladi. 50 kilogrammdan og'ir bo'lgan ayollarda bir kunda ikki donagacha iste'mol qilinadi. Ichida 30 dona kapsula va yo'riqnomasi bor. Kimda agar shunaqa kasalliklar bezovta qilayotgan bo'lsa yoki klimaks davri bo'lsa, Menopauzin Forte olib ichinglar, juda ham yaxshi.